kompaniyada biz de mana sotuv deganda faqat sotuv bo'limini sotuv qiladi deb tushunib qolganmiz-da. Aslında biznes hamma sotuvdan iborat bo'lganligi uchun hamma sotuv bilan shug'ullanadi o'zi aslida. Buxgalter ham sotuv bilan shug'ullanadi, omborchi ham sotuv bilan shug'ullanadi, menejer ham sotuv bilan shug'ullanadi, moliyachi ham sotuv bilan. Qachon? Qachonki biz sotuvni mahsulotni o'tkazish emas, yordam berish degan nuqtaga olib kelsak shunda bo'ladi. Hamma o'zini vazifasida o'zini o'rnida yordam beraman degan pozitsiyada ishlasa, mana sotuvchining pozitsiyasi klientga yordam berish to'g'ri narsani tanlab olishda. Misol uchun bizda buxgalterga aytaman. Sen ham sotuv bilan shug'ullanasan. Misol uchun hamma bizda B2B ham bor, B2C ham bor-da. B2B dagi franchayzerlarimiz va franchayzerlarimizga sen yordam bergin, o'sha moliyasiga, pul tushumiga, pulni hisob-kitobiga sen yordam bergin. Ular biladigani bor, bilmaydigani bor. Yoki bo'lmasa zakup adeliga, ularni to'g'ri zakup adeli to'g'ri mahsulot tanlashiga, to'g'ri o'sha ana ularni qilishiga yordam bergin. Ya'ni uchastka qilgin, ularni yordam berishga harakat qil. Oddiy masalan qorovlam yordam berishga. Nimaga? Sizni mahsulotingizni vaqtida saqlashga sizga nima qilyapti? Yordam beryapti. Oddiy uborsa ham yordam beradi. Sotuv qiladi degani. Nimaga? O'zini kasbi bilan sizga nima qilyapti? Tozalikka saqlashga yordam beryapti. O'shaning uchun sotuv degan narsani biz agar psixologik nuqtai nazardan kompaniyada hamma bir-biriga yordam berish desak, hamma sotuv bilan shug'ullanadi. Hamma sotuv bilan shug'ullanadi. Aslida biz sotuv deganda faqat pul tushiradigan bo'lmoqni sotuv tizim deb qolganmiz-da. Lekin biznesni kompleks oling, biznes hammasi sotuv bilan shug'ullanishi kerak. Rahbardan tortib toki pastgacha, qorovulgacha sotuv bilan shug'ullan. Ana shunda kramanda hamma sotayotgan bo'ladi-da, o'zini o'rnida. O'shaning uchun boyagani KPI-ga keladigan bo'lsa, bitta narsani aytmoqchi edim. Bizda yana bitta xatolik bor. Savdo bor, sotuv bor. Bizda ko'p holatlarda savdoga KPI qo'yamiz. Lekin sotuv bo'lmasa savdo bo'lmaydi. Shuning uchun ko'pincha tadbirkorlarga tavsiya sifatida savdolarga emas, sotuv, chunki sotuv bu jarayon. Savdo o'sha sotuvni natijasi. Agar sotuvga KPI qo'ysa har doim savdo bo'ladi-da. Bir marta shartnoma tuzdingiz, 10 millionlik, 100 millionlik sotuv qildingiz. Lekin har oy uni natijasida pul tushaveradi. U yerda sotuv bo'lgani yo'q o'zi. Ana qo'shimcha sotish, yana qo'shimcha mahsulotni olish bo'lsa, qo'shimcha sotuv bo'lgan bo'ladi-da. Bu birinchisi. Ikkinchisi, boyaga aytganingizdek, motivatsiyaning 6 ta turi bor-da. Ko'p holatlarda sotuvchilarga moddiy motivatsiyani qo'yamiz KPI'ni. Lekin qolgan motivatsiyaga e'tibor bermay qo'yganimizda ham ba'zi holatlarda ketib qolishlik tezda, ba'zi holatlarda boyaga demotivatsiyaga kelib qolar ekanda. Shuning uchun iloji bo'lsa agar 6 ta motivatsiya turi bor. Birinchisi moddiy, nomoddiy, qisqa muddatli bor, uzoq muddatli bor va individual bor, gruppoy bor-da. Mana shu agar qaysi kompaniyada 6 ta motivatsiyani to'g'ri yo'lga qo'ysa, xodimlarni qo'nimsizligi kamayib ketar ekan. Ya'ni tezda ishga almashi, tezda ketib qolishligini oldini olar ekanda. O'shaning uchun mana shu 6 ta motivatsiya turiga e'tibor berilsa, o'ylaymanki, tadbirkorlarimizda ancha muammolar yechim topadi.